tanqidiy tadbir tashkil qilindi. Aynan bu joyda o'sha litsenziya berilgan korxonalarda faoliyati tanqidiy o'rganildi. Birinchi navbatda. Ikkinchi navbatda sizga alohida aytishimiz mumkinki, biz har bir sohada faoliyat olib borish bu qonunan tasdiqlanadi va o'shandan keyin joriy qilinadi. Demak, bizning faoliyatimiz ham Prezidentimizning qator qonun va farmonlari bilan aynan faoliyatimiz yo'lga qo'yilgan. Shu o'rinda sizga aytishimiz mumkinki, aynan inson salomatligi bugungi kunda agentligimizni oldiga qo'ygan maqsadlardan bittasi hisoblanadi. Ya'ni bunda nimaga e'tibor qaratilyapti? Bugungi kunda o'sha aroq mahsulotlarini ko'proq ishlab chiqarishdan ko'ra vino mahsulotlariga urg'u berishga alohida urg'u berilyapti. Nima sababdan? Chunki siz o'zingiz masalan endi bu yerda ko'plarning xabari bo'lishi kerak. Chunki aroq mahsuloti inson organizmiga qiladigan ta'siri bilan vino mahsuloti bu tirik hujayra hisoblanadi. Shu sababli ham bosqichma bosqich, ya'ni aholini vino ichish madaniyatini, bu madaniyat deganda qanaqa madaniyat? Bizda ko'pincha ichganda tamom aniq nima deydi? Tamom bir ruhiy tushkun holatda yoki bo'lmasa ruhiy o'zini bilmagan holatgacha olib borish bu narsa emas. Aslida vino ichish madaniyati deganda bu juda ham kam miqdorda va salomatlik uchun biz o'sha narsaga hozir yo'l izlayapmiz. Har bir sohani isloq qilish uchun bu kerak bo'lsa yillar ketadi-da. Mana shu islohotlarga bir yil bo'ldi qadam tashlandi. Ko'plab aniq sanoati bor uzumzorlar ko'lamini kengaytirish va aholiga vino mahsulotini, ya'ni sifatli vino mahsulotlarini yetkazib berish birinchi o'rinda. Bir xotin chiqyapti televizorda. Aroq ichishi zarari ko'p deydi. Xalqimiz orasida deydi, vino ichish madaniyatini shakllantirishimiz kerak deydi Alkash. Voy, nima san 36 million aholini san Alkash qilmoqchimisan vinoxo'r qilib? Yo ering voy vino zavodi bormi eringni? Yo akangning vino zavodi bormi? San nimani o'ylaysan? San nikohni madaniyatini o'rgatsan. Agar san millatga bir jon fido qiladigan bo'lsang, kelajak millatdan san g'aming bo'lsa, san nikohni erni haqqini, oilada qanday huquqqa ega, ayolni nima vazifalari bor, erni oldida, ota-onani oldida. Shularni o'rgat, g'usl madaniyatini o'rgatsan. Mana bu kifrikka haligi ulavagandan keyin yopishib bir oylab turadiganlari bor ekan. Buni g'usli nima bo'lyapti? U kelinning g'usli qanday toza bo'lyapti? Axir bu yerda kelinida turibdi-ku, tayiga suv yetayotgani yo'q u. Lak survagan tirnog'iga, oyog'iga, qo'liga, bugun suv o'tkazmaydi. A sen shuni madaniyatini o'rgat. Yerni oldida xizmat madaniyatini o'rgatsan, vino ichish madaniyatini o'rgatmoqchisan butun xalqni. Sen alkash bo'lsang, bizlar ham alkash qilmoqchimisan? Xotin kishi yana. Yani.